So'nggi vaqtlarda kundalik hayotimizda odamlarning ishonchiga kirib, aldo yo'li bilan ularning pul mablag'larini o'zlashtirishga harakat qiluvchi kimsalar tez-tez uchrab turibdi. Xususan Qashqadaryo viloyatida o'zini davlat xavfsizlik xizmati xodimi deya tanishtirib, fuqarolardan firibgarlik yo'li bilan pul talab qilib yurgan shaxs ushlandi. Aniqlanishicha Nishon tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori leytenant Jasur Omonovga Furqat ismli shaxs qo'ng'iroq qilib, o'zini davlat xavfsizlik xizmati xodimi deya tanishtiradi va unga nisbatan Nishon tumanidagi dehqon bozori hamda tuman hokimligi oldidagi ikkita holat bo'yicha video yozuv borligini aytib aldaydi. Agarda 200 AQSh dollari bersa, go'yoki profilaktika inspektorining noqonuniy xatti-harakatlari tasvirlangan ushbu video yozuvlar bilan bog'liq muammoni hal qilib berishini bildiradi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining prokuratura va ichki ishlar organlari vakillari bilan Qarshi shahrida o'tkazgan tezkor tadbiri davomida fuqaro Furqat Ochilov profilaktika inspektoridan 200 AQSh dollarini olayotgan vaqtida ushlandi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1996-yilda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida tug'ilgan Ochilov Furqat Normurod o'g'lining yonidan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlarining soxta guvohnomasi va bir nechta fuqarolarning pasport nusxalari hamda foto suratlari topildi. Shuningdek, u vaqtinchalik yashab kelgan Nishon tumani Ulug'bek mahalla fuqarolar yig'inidagi uydan leytenant unvonidagi Davlat xavfsizlik xizmatining harbiy kiyimi ashyoviy dalil sifatida olindi. Ta'kidlash lozimki, mazkur shaxs muqaddam firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar sodir etganligi uchun unga nisbatan ichki ishlar organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hozirda tergov harakatlari doirasida Furqat Ochilovga soxta guvohnomani kim tayyorlab bergani va undan jabr ko'rgan yana boshqa fuqarolarni ham aniqlash borasida tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda.